bu videoda 44-chi dasturni qanaqa qilib tuzishni o'rganamiz. Ma dasturda m ga n o'lchamli, ya'ni 4 ga 3 o'lchamli matritsa berilgan. Matritsaning elementlari spiral shaklida chiqaruvchi programma tuzilsin. 0 satr chapdan o'ngga, 1 satr o'ngdan chapga, 2 satr chapdan o'ngga va hokazo, va hokazo qilib. Matritsa degani juda ham oson narsa, qaraylik. Matritsa bu mana bu ko'rib turgan list bor-ku, Pythonda list bor. Pythondagi listni ichida yana list, ya'ni mana bitta list, mana bitta list, mana bitta list, mana bitta list. Umumiy bu 4 ta listimiz yana bitta list ichiga solingan, shunda matritsa hosil bo'ladi. Xuddi shunaqa ko'rinishda chiqarishimiz kerak. Spiral degani 1 2 3 bunaqasiga aylanadi, bunaqasiga mana. Hozir buni yurg'izib ko'rsatmasam, mana bundoq spiral. Bundoq bunaqasiga, bunaqasiga, bunaqasiga mana. Shunaqa ko'rinishdagi. Bilmadim. Yotgan M harfiga o'xshab qoldi. Shunaqa ko'rinishda chiqarib berishimiz kerak. Ya'ni sonlanib buni dasturni def deyman. Hop. Spiral matrix degan bitta funksiya yozaman. Bu funksiyamiz m ga n ta element qabul qilish kerak. M degani bu bizda hop, qatorlar soni mana. Bitta qator, ikkita qator, uchta qator, to'rtta qator. N degani sutunlar soni. Misol uchun sutunlar soni 1 ta, 2 ta, 3 ta. Xo'p, m ga n. Birinchi qiladigan ishimiz oddiy, oddiy list yarata olaylik. Ya'ni birdan, misol uchun birdan 12 gacha bo'lgan sonlarni listini yasab olishimiz uchun Pythonda juda ham oson. Xo'p, elements deyman. Elements. Elements list deymiz, range deyman. Range bizda range funksiyasi bor. Birdan m ko'paytiruv n gacha, ya'ni 12 gacha oladi, plus 1 ni qo'shib yuborsak 12 ni o'zini ham oladi. Shunda hozir men print qilib elementni chiqaradigan bo'lsam, hozir ko'ramiz nima chiqishini, qaraylik. Hozir spiral matrixga yuboraman. 4 ga 3. 4 ga 3 yuborganimda birdan 12 gacha sonlarni chiqarib beradi. Birdan 12 gacha sonlarni chiqarib oldik. Endi bularni biz bo'lib chiqishimiz kerak. Ya'ni birdan 3 gacha, 4 dan 6 gacha, 7 dan 9 gacha, 10 dan 12 gacha. Buni avtomatlashtirib qo'yaman. Pythonda juda ham oson buni dasturni tutsak bo'ladi. Matrix deyman. List comprehensiondan foydalanaman. Pythonda boshqa dasturlash tillarida bu narsa yo'q, lekin boshqa dasturlash tillarida map bilan qilsa bo'ladi yoki filtrlash kerak. Ya filtrlashda emas. Loop bilan qilsa bo'ladi, loop. Piyoda elements deyman. Elementsimiz mana bu. Elementsimizni kesib olaman. Qaytdan qatgacha kesib olishim kerak. Endi qaraylik. Bizda kesib olamiz i ko'paytiruv n dan to i plus 1 ko'paytiruv n gacha. Va buni for i deymiz. In deyman. Bizga necha marta takrorlashimiz kerakligini yozaman. Range'imiz m marta, ya'ni 4 marta takrorlashimiz kerak bu ishni. Bu kodimizni hozir tushuntirib beraman. Bu kodimiz osongina ishlaydi. Buni hozir ekranga chiqaradigan bo'lsam, bir pasda tushunib olasizlar, qaranglar bu kodni. Matrix. Matrixni chiqardim. Bo'ldi, matritsamiz hosil bo'ldi. Matritsamizda nima bo'ldi? Hozir bu kod nima qilib beryapti? I ni boshida 0 deb olinglar. 0 ni n ga ko'paytiramiz. N'imiz necha edi bizda? N'imiz 4. Ya 3. 0 ni 3 ga ko'paytirsanglar 0. Bu yoqda 0 ga 1 ni qo'shsanglar 1, 1 ni 3 ga ko'paytirsanglar 3. Bizda mana bu elementdan, boyagi elementdan 0 dan 3 gacha bo'lganini kesib olishimiz kerak. 0 dan 3 gacha kesib olishimizda mana bu 0 dan 3 gacha kesib oldi. Keyingi safar i'miz 1 bo'ldi. 1 ni ko'paytiramiz n ga. 1 ni n ga ko'paytirsanglar 3. Uchinchisi 4 edi mana 3 dan boshlab to 6 gacha. Mana shunaqa qilib kesib ketaveradi. Mana bu kesib oladi. Bu kesib olgandan keyin mana bitta har bittasini mana array ga joylab chiqadi. Mana bu array listimizga joylab chiqadi. Necha marta kesib olish kerak? M marta, ya'ni 4 marta. 1 2 3 4 marta. Bo'ldi, bu kodimiz tayyor. Mana bu bilan bir xil chiqdi. Faqat bitta qiladigan ishimiz spiral shakliga keltirish uchun har juftini, ya'ni mana bular juft, e'tibor beringlar, mana bular tok,
har juftini bizlar teskarimachasiga qilib qo'yishimiz kerak. Teskarimachasiga qilish uchun for'dan foydalansam bo'ladi. For deyman. I in. Biz to'rt marta ishlatamiz loopimizni. Har bittasini o'rganishimiz uchun tekshiraman. Agar i 2 ga bo'linganda 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu degani if deyman. Matritsamiz juft matrisi. Bo'ladi. Endi matriksda i'ni ichidagi har bittasini man teskarimachasiga minus 1 bilan o'girib qo'ysanglar bo'ladi. Juda ham oson paytini 2 ta nuqta minus 1 qo'ysanglar bu teskarimachasiga yozib beradi. Mana har juftini mana 4 5 6 emasda 6 4 6 5 4 qilib yozib beradi. Mana buni 12 10 11. Endi ishlatib ko'ramiz. Вот mana ishlayapti 1 2 3 6 5 4 6 5 4. Keyingisi 7 8 9 7 8 9. Keyingisi 12 11 10. Mana ko'r, xuddi shunaq ko'rinishda chiqdi. Mana mana shu yechim bo'ladi bunga. Mana kodini ko'rsanglar bo'ladi. Kodi juda ham sodda. Oddiy 14 qator bilan hal bo'ldi.